yildan beri mana shu yerlarda mahalla komitetiman. Bu yerlar chuqur yerlar edi. Ariqlari yo'q, ellarda yurish qiyin, mashina qatnamasdi bu yerlarga. Nimaga deganda chuqur edi-da. Mashinalarni tekizlab berdi. Bo'lmay turib. Endi bo'ldi, endi. Bo'lgandan beri ham Xudoga shukr. Mana hozir kran toza suv tushirdi bu mahalla. Tushirdi, endi shu Алтынбеков Айбек shibonga tushiryapti. O ko'rsanglar ham o'sha shibonkalar tushirib, endi gredilda tekizlab yaxshi qilib berdi. El bu boladan xursand. Rahmat. Deputat bo'lsa shunchalik bo'ladi. Yana bilmadim men bola. Menga 40 sotik yer olishga yordam bergan bu bola. Nimaga? Sadik qilamiz dedik. Bog'chaga. Shunga ham yordam beryapti. Stadionga yer berdi, stadionni tekizlatib berdi. El tekizlamadi, o'zi tekizlab berdi borib. Shunga rahmat deymiz. Eldi shu soyda bolalari o'ynaydi-da. Top o'ynaydi, sport bilan shug'ullanadi. Deputat bo'lsa shuncha bo'ladi. Men boshqa bitta deputat kelib bu yerga bir mashinada bir narsa to'kib berganini bilmayman. Shu yoshga keldim. Yerde vodoprovod burada eski Soyuz'dagi barlar bozulup işten çıkıp alganlar. Aların orada жаңы vodoprovod düşüp, mana yerin bardığın uyunda su var. Yetişkilik olup kaldı. Rahmat. Bu постоянно келет bu bala. Elmen çoğuluş kılat. Eldin problemesi çeçet. Kanday olsa varsan çeç berет любой нерсени Айбек. Mana bizge buna vokzalный көчөгө buna провод bunu sular çıkarıp berdi. Mana jelleri tegizde berdi. Rahmat şuga. Ana buna karantin malda elge undardı berdi, nimelerni berdi. Yetsiz yetimlerge murdundan jardan berip atat bu bala. Çaktı stolbanı berdi, mana ornatıp elge svet top patsansa bardığını jasattık. Rahmat nimaga 120 tutun, почти 120 tutun el jasatmenda. Bardığı yaxshi, mana biz elimiz mana shu o'zimiz uchaskamdagi el bardığı Aybekka rahmat dedi. Köçeler aldın, şu loy, maşinalar yürüyüşü, adamlar yürüyüşü öte kıyın idi. Ondan keyin köçege giren soğandan keyin ondan beter loy köpek getirir. Ondan keyin deputatımızga aytib, şu Aybe deputatga aytib, hayırlıdık. Köçelerge şu şebenge töktürüp, gredilermen tekizlep, yollarımızda yaxshilab berdi. Hozirgi kunda mana o'zinglar ko'rib turibsizlar. Hech qanday loy chang yo'q, mashinalar bemalol yuribdi. Adamlar qatnağı ham yaxshi. Aybek deputatimizga rahmat deb qo'yamiz. Yollarga yardam beryapti, ellarga yordam beryapti, xalqqa yordam beryapti. Endi qayerda bir qiyinchilik bo'lsa, o'shanga kelib bilib qasari bo'ldi, kelib yordam beryapti. Kichik yordam beryapti, kelib yordam beryapti. Xalqqa ham yo'llarni tegizladi. Yo'llarimiz hali yomon bo'lib ketgan bo'lsa, yo'l ham ko'p yo'llar barini tegizlab
yaxshilab avtogirolar bilan ish qilib beryapti. Mayda 3 ko'chada ya bu yoqqa 20 xo'jalik, bu yoqda 14 xo'jalik, bu yoqda o'rtada qolib ketgan, suv yo'q. Endi odamlar juda qiylanishdi-da, suv yo'q. Bir-birinikidan tashib ichyapti, o'sha kran bor yerdan tashib. Bugun xudo xolasa turbalar keldi. Deputatga aytdik, deputatimiz xudo xolasa keltirib, uyushtirib, tezlashtirib beryapti-da. Xudo xolasa mana yaqinda ertaga kran nima kelar ekan, ekskavator. Kelsa, xudo xolasa suvlarimiz ham tushib qoladi mahallaga.